Kulağı 45'ten de yaptınız. Kangaroo. Kaçı burada? Dikiyor 72 kula yaptık biraz. 72 mi ya? Sen durak önüme dediniz. Ya şimdi sen şey... Nasıl önüme değil gelmiş? Şahsı değil mi adı? Sizin bir men iyilge kılan cemiyet kılan. İlkken ki birincini. Ötkür var. Bereke buldu mu? Rasiskiye simental. 50 milyon olsun bu hokku ile yaptı. Bolas kanı olsun mu? Hukusçu. Hukusçu gel bana. Azdaki bugün işte buldu kıda olsun. Ol çıkanıyız. Üçte ha? Bugün Bozor'da, Trint'te azdaki ağız var. Bakıl gene. 90'lık. 90'lık. 224. 224 yaptıyken 9'unda 200 geçe soru aldı. Al diski. Ya otan mı? Hop. Kança gibi biraz. 1 milyon koydu bir yapıyorum, 1 mi yaptım? Ne için soru aldınız? 13 milyon. 106 milyon geçe soru aldı. Bir geniz yok hala. 106 milyon geçe soru aldı. Tarazı uçtu mu? Yakın bir arı orayı. Çatçama yasma, keyfiyatı sorma. Bozal kan ne böyle yaptı? Şişçöy daha gidiyor. Salam deyip duyun. Salam, Rusya'da, Cüreler'de, Hogan'larda. Tamam. Biz orada aylanağımız, video kılağımız, mazzakıp manşırıkıp kofi içeğimiz de var. Holamızdan. Hola çatçama yasma. Şuna hangi demleydi kofiydi? Vapşı udar kıpta şeydilik. Umman geldi. Nadir ekağımız bile bir geldikten biz. Poçayam udar leke. Poçayam bir adam. Kofi içemen diyenler, maaş opamızge, yani kolamızge, kip durup çuramız. Bana bir o kuy bozor, ona bola gınacınlar. Kilamız, utamazalı. Tayyarı bor, sırazı kapuçino kıptaşıydı bana. Valla, tipede kapuçinolar. Kapuçinolar bor. Nadir eke, huziz yaşı mısınız? Bakuat mısınız? Assalamu aleyküm kadirli abunatçılar. Akele bitti. Yomondan başlayıp koyduk. Mana kelasizlar, Changan benben 300 km yuradi, bitta zaryadkada uy sharoitida 12 ming so'mga to'ladi zaryad. Kelinglar mana 3,5 ming bilan olib chiqib ketaveringlar. Bir soatda dokumentlarni bitiramiz. Mana kelinglar, Malibu'dan zo'r bo'lgan sedanimiz bor, orqalar liftback bo'lib ochiladi, shahar ichiga 7 litr rasxod qiladi. Kelinglar mana 4,5 ming bilan olib chiqib ketinglar. Mana kattagon Li7 ga o'xshaydigan krossoverimiz bor, bu faqat benzinda yuradigan xilidan. Shahar ichiga 8 litr rasxod qiladi. Kelinglar mana 8000 dollar bilan olib chiqing. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Xudo xolasa biz Samarqand viloyati Pastarg'om tumani, ya'ni juma mol bozoridamiz. Nomlanishi juma, haftaning shanba kuni bo'lib o'tadigan bozordamiz, ya'ni do'stlar. 2024 yil 28 sentyabr sanasi bilan do'stlar biz videolarimizni boshlaymiz. Qo'llab-quvvatlash maqsadida like, kommentariya qilib qadrli do'stlar kanalga obuna olib qo'yishni unutmang. Biz chiqarayotgan videolarni birinchi bo'lib tomosha qilasiz. Bunday bo'lsa xudo xolisa boshladik. Ozgina, demak, ertaroq boshladik. Mana o'zi qorong'iroq mollar unday bir chiroyli vet bermayapti, yaxshi ko'rinmayapti. Ertaroq kelgan akinlar uchun mana ertaroq kelganmiz. Ham unaqa savdo kamroq. Sababi gashti bozor emas, sal tong yorishsa yorug'roq bo'ladigan bo'lsa, chiroqlar o'chadigan bo'lsa, ana shunda demak olarmanlar, klientlar ham keladi xudo xolisa. Mana savdomiz avji vaqtida biz videolarni har doim olardik, mana bugun ertaroq boshladik. Mana bu yerda ikkala sigir, bolalari ikkalasi navozchi ekan, necha tug'ishida? İkinci bola ekan. Sutlarning suni bor ekan. 20 tadan suti bor, ikkinchi tug'ishi, ikkalasi ham navozchi. Demak, qanchadan so'rayapti hozir? 36 milliondan. Har biriga? Har biriga 36 million so'mdan savdolari bo'lyapti ekan. Boho qo'yapmiz, ha? 45 dan. 45 million so'mdan boho qo'yilyapti ekan, 36 dan. Bozor so'rayapti. Aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Rahmat. Yigirmatadan sutlari bor ekan mana, ajoyib. Mana sigir. Sardor aka qancha so'rayapti uni? Bo'y yaxshimiz. 30 million baho qo'yilyapti. 30 million baho qo'yilyapti degan.
Savdar aka nima dedingiz? Yaxshi samsa? Nima deyilgan? Shas demadingizmi? Samsa degan. Samsa bular. Ana. Oha qo'yilyapti, lekin savdo qanaqa bo'lgan? Sigir yaxshi sigir. 15 ta kerak, 10 ta. Bo, balantini necha ko'rdi? Yaxshi. Charchamasmi? Bo, zo'rmisiz? Qanchani ko'rdi? Nechchi so'radingiz yuqori? 26. 26 million so'm savdosi bo'lyapti. Realni savdosi bo'lyapti, 26 million. Ikkinchi bolami, uchinchisimi? 2. Ko'kiz ha bolasi. Usti nechta ekan? 13 ta. Akam savdolari bo'lyapti. Savdosini qilyapti mana. Omadini bersin, olgandi ham, sotgandi ham. Ana qizil chuqcha ketdi mana. Ana. Mana. Aka yaxshi bo'lsiz. Zo'rmisiz? Kayfiyatingiz zo'rmi? Nechta olib chiqdingiz bugun, xudo xolasa? Bugun 4 ta. 4 tami? Qizilni qancha deyapsiz? Qizilni 30 million deyapmiz. Bozor qancha so'rayapti? 24 million. 24 million bolasini olyapsiz, ha? Bunojim. Bunojimmi? Sizni nechta ekan? Sizni 10 taga garantiya. 10 taga garantiya. Baland qancha ko'rdi? Kelishtiramiz, beramiz. Kelishtirib beramiz dedi. So'raganini aytmayapti mana. Bunisini bolasi qancha ekan? Olami. Yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshimisiz? Novosiyami? Novosiya. Original, tozasi mana. Nechta so'rayapti sigirni? 37 ta. Bozor nima deyapti? Bozor nima xil? Har xil so'rayapti. 33 million so'm. 18 taga sutga beradi, bolasi novosiya ekan. Ana. Uchinchi bola. Uchinchi bola. Uchinchi bola. Uchinchi bola. Joylashgan joyi mana. Qizildi. Sutni beradigan vaqt. Ana sigir. 17,5 million so'm savdolarini qilyapti. Mana Boymurod akamiz bugun 4 ta mola chiqdi. Hozir ko'rsatgan ola mana qizildi onalari mana ikkalasi ham Boymurod akamiz. Nima deyapti? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Hormangizlar, yaxshimisizlar akalar, charchamasizlar? Mana akalar. Charchamasizmi? Rahmat. Bular birov gapiryapti. Men endi aytganman. Bu yil kirga 2 kim qilib bering. 200 ming bir men yilga qilgan jamiyatga 2 kim qilib bering juni. O'tkir vajib. Baraka bo'ldimi? Bo'ldi. Baraka bo'ldi mana. Birganiga ketdi. Boymurod akamiz. Nechiga bo'ldi Boymurod aka endi? 200 ekan 18 million so'mga. Birinchi tug'ish ha? Ikkinchi. Ikkimi? 13 tug'ishiga. 13 taga. 10 taga. 3tasi zapas, 10 taga javob beryapti mana. Novosiyami bolasi? Bunojinchada. Mana bumi? Ha, shvita. Mana bu bunojinchi ekan mana. Shvita. Ketdi bu. Barakasini bersin. Sotildi mana akilar. Savdolari bo'lyapti. 17 million so'm. Shu qoragami savdo? 17 million so'm qoraga savdo bo'lyapti. Qora sigir. Bolasi nima ekan buni aka? Bolasi. Foydasi yo'q, bunday qilish kerak emas. 17 million so'm kam qilaman. Shu uchun bo'lyapti. 17 million so'm. Yaxshi bir odam ko'ringlar. Biroq mehnat qilib topgan. 16 million. Bolasi qaysi biri ekan? Bozorchi odam ko'p narsani biladi. Bolasi g'inozi. Suti nechta? 8 taga. 4 tami, 3 tami? 8. Tuqqan, tuqqan. 4 ta. 4 ta tug'gan ekan. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz ekan. Savdolar realni bo'lyapti. Uzoqchasi. Uzoq qaysi biri ekan endi? G'inozi dedi. Chuqda issiqda bosqan maqal Abbas. Chuqda issiqda bosa yo'q bo'ladi.
Qaysi biri bolasiz? Bu bolasiz qaysi ekan? Bolasi qizil ola va. Mana bu oqchami? Mana bolasi. 4 oylik qochgan. Onasi pulisiga qochgan. 8 ta sutib bor. Qayerdan olgan? O'zbekiston. O'zbekiston kolxoz, ha? Kolxoz. Kolxoz O'zbekiston har doim ajoyib mollar bo'ladi. Charchamaydi. Vay vay. Ашмаз кутатып, расмы чөрү чөйөттү. Акамыздан савдан башлады доору. Нечөөнү сурайсыз, ака? Икеласынымы? Нимаге, нима сурадыңыз? 6 миллион. 66? Бир жерде кеттим берим деп. 66 миллион сум, икеласын бир жерде сурайсыз. Бир жерде икел. Көрсөтүп өткөн мына айланды. Акылмы? Mana buzoq sulari 66 million so'm savdolarimiz bo'lyapti. Ha, mana yigit olaman deyapti, Panamada, ayla shapkadan ash yigit. Boshmang aka, keling. Bo'ldi 66 million so'm. Bor barakam deyapti. Bir yana ketdi. 66 million so'mga savdolari bo'lyapti. Mana bozor zo'rlari mana. Ha, vaqtmi? 66 ga yo'q, bermayman. Nechiga chiqdingiz? 66 million so'm. Yetmish milliondan o'tib berasanmi deyapti. Mana. Savdolarimiz ketyapti. Sardar aka so'rayapti-da hamsiya sizni. Mana kelib bozorimizni vaqt to'xtatib qo'yadigan. Mana vaqt zo'ri. Nechi kerak bu? 12 million so'm kerak aka. 12 million so'mga ketdi mana. Nechi ishtug'i shu ekan? Stup, stup bor. Ha, bo'ladigan. 4 ta stup bor. Mana. Sekin. Nechi savdo bo'lyapti? Qormaydi. 17 million so'm. 17 million so'm. Mana qora. Mana shu qora. 17 million so'mga ko'tarildi mana. Juda ko'p promotsiya qilamiz da bizlar. Rahmat aka. Nimani qaysi yerda yasar? 17 million so'mga chiqdi mana. Bunga 50 million bog'i qo'yib degan. Abbas. Yurgiliga umuman yo'q. Mana sigirlar yaxshilar kelib xudo xolisa. Ana, bozor qanday bo'lyapti? Zo'r bo'lyapti mollar. Ana. Yaxshi. Charchamang. Aziz aka, hormang endi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Aka, bugun trenddamisiz deyman, xudo xolisa. Ha? Ko'rsatmaysiz aka. Ana. Bozorni vaqt to'xtatib tashladi xudo xolisa aziz akamiz. Aziz aka, qancha baho qo'yapsiz? 50 deyapti. 50 million so'm baho qo'ygan. Bu endi aka qanaqa parada degan? Gibridmi? Gibrid. Gibrid, ha? Rossiyskiga qanaqa? Rossiyskiga simmental 50 million so'm baho qo'yilyapti. Bolasi qanaqasimi? Xuksi ekan mana. Bolasi xuksi. Aka, bozor qancha so'radi? Bozor 38-39 million so'mgacha so'rayapti. Berganingiz yo'q. Bergani yo'q ekan mana. Sigirga baho beraylik. Sigir vaqti bozor to'xtatdi. Aka, mobodo, mobodo, ha? Shunaqasini so'rab qoladiganlarga nomer qoldiramizmi? Ayting. 90. Raqamingizni ayting aka. 94. 94lik 219. 89. 11. 11 raqamiga murojaat qilamiz, akalar, mana sigirni zo'ri. Mana. 39, 38, 39 million so'mgacha so'rayapti ekan. 40 bo'lsa, xudo xohlasa, akamiz yumshab qolsa kerak endi mana. Orqalariga so'rab ko'rayik. Mana akalar. Bir yilda buzog'i 20 million, 25 million bo'ladi, xudo xohlasa. Mana yelkalari ham kengaydi. Mana gibir. Biz bugun Aziz akamizda mana mollarning sifatlari bor, xudo xohlasa, mana. Aziz akamiz. Aziz aka, bugun nechta bo'ldi xudo xohlasa olib chiqqaningiz? 3ta aka. 3ta, ha? Bugun bozorda trendda Aziz akamiz mana. Uchalasiz. Ukam yaxshimisan? Kayfiyating yaxshimi? Hormang endi.
Uzoqchalari yosh ekan-a. Siz deb yuraveradi. Necha yosh tug'ishda? 2-chi bola. Bunisi? 3-chi bola. Bunisi? 3-chi bola. G'unojimmi bolalar? G'unojinga 2-chi. Sutlari? 15 tadan sutlari bor mana. 17-18 ta suti bor ekan. Satinga tushgan. Boladan tashqari hali yosh ekan, ko'paytiradi, ha? Mana mana sutga kim bilmay 15 ta beryapti. 15 ta beryapti dedi. Sutga kirgani yo'q, lekin sigirga aytib beraylik. Azaki shu raqamga bog'lanaversa. Shu raqamga bog'lanaversa bemalol mana olaveramiz. Mana sigir oldi orqalari hamma yo'q. Ana. Ana jiyan ham bozorga chiqdi. Jiyan charchash bo'lmayaptimi? Qalaysan ukam? Kayfiyati yaxshimi? Sog'lig'i yaxshimi? Mana bugun ukamiz trenddagi mollarni olib chiqdi, xudo xolisi. 3ta, 3 oy ham udar maksimal holatda. Eng yuqori so'raganlar qancha bo'lyapti mana shuni? Qizil. 27-28. Narigini qancha so'radi? 27. 27-28 gacha so'rab. Aka, yaxshisiz, kayfiyatingiz bormi? Qormaysizmi? Ha, sigirgami? Yo'q, malades. Eng zo'rini sotamiz. Zo'rini sotamiz ukamiz. Mana ukamiz limonlari, xudo xolisi, azakamiz o'g'illari bo'ladi. Mana 38 million so'mga savdolari bo'lyapti. Yo'q, bergani yo'q. 39 gacha chiqdi dedi. Mana keyingilari qizil, qizilda bolasi qizil, qanday mana bu? 35. Ana. Demak, qancha so'radi dedik buni? 27-28. Bunisini? 20. Tartmay tur ekan. 24-25, 3-chi bolada 18 ta sutga bunisiga 17 taga beryapti mana. Bunisiga nechta sutga? 15 taga hali buzoqchasi yosh. 40 yillik bo'lgani yo'q mana. 3-chi tug'ishida. Ana sigirimi 8 million so'mga, 38 million so'mga savdolari bo'lyapti. 50 million so'm baho qo'yilyapti. Mana bu tomonda yana shvit bor. Mana bu tomonga yaxshi mollar tushibdi. Bugun bozorimizda mollar zo'r ekan. Bu tomonda ham olalardan bor. Mana sigirlar. Mana o'zimizda yaxshi paroda sigirlar. Bormaysizmi? Otabek yaxshimi? Salom. Qancha so'rayapti? Bozor. 22, 21, 22 yarim, 21 yarim. 21 dan yuqori so'rayapti demak, ha? Nechta suti bor ekan buni? Suti yilda 8-10 ta sajo, bizlar 2ta ho'kiz yemizdiramiz. 2ta buzoq yemizdiramiz. 2ta buzoq. Aha. Bitta buzoqni olib chiqdingizmi? Demak, necha ish tug'ishi bu? Bizga ikkinchi qorin deb berdi, osotlar ko'rib, 3ta tuqqan ekan. 3ta tuqqan deyishyapti ekan. Kechiroq qochgan bo'lishi ham mumkin. Mana. Mana sigir holati ham emas. Otabek aka, olaman deyapsizmi? Xaridor bo'ldingiz. Tomosha qilyapman. Tomosha qilyapti ekan mana. Qalqarga salom deb qo'ying. Kelyapti. Nechiga xudo xolasa? Oktyabr boshiga kelib qoladi deyapti. Qizil ola nech pul ekan? Ukam qancha ekan bu? 22 million deyapti. 22 million baho qo'yilyapti. Buzoqchasi qaysi ekan? Ayla, ola buzoqchi. Bu yerda. Mana shu. Bu tomondagisimi? Mana shu. Bozor nima deyapti bunga? Bozor 18 qilyapti. Nechinchi tug'ishi? 2-chi tug'ishi. 2-chi qorin 18 million so'm so'rayapti. Bolasi navozcha, suti 10 ta bor-a? 10 ta bor. Qayerdan olaydim? Ilisavqos Pushkin. Pushkin, Ilisavqos Pushkin deb ona kiraman. Yaxshi yo'qmas. O't kerak, assalomu alaykum. Ye, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz zo'r. Odam videoyapti, lekin. Qayerdan aka, o't kerak ekan, mana tonaydi bizga. Qanday bo'lyapti aka, charchash bo'lmayaptimi? Yo'q aka, mana tonaymiz. Bo'ldi, qalay raisda, chiroyli video bor. 22 milliongacha so'rayapti dedi. Ha, 22 milliongacha. 10 ta sutiga garantiya o'tkirak. 10 ta sutiga javob. Charchamang. Mayli. Xo'p. Mana buzoqchaga aytib onasini to'liq yemib yurgan. Mana.
Akam. Ni ko'rsatmaysiz. Aka ko'rinavering. Nech pulga olib, nech pul sotayapsiz? 26 bilan deyapsiz. Bozor nima deyapti? Bozor 21.5. Oldim. 21.5. Qani? Buzoqni o'zini nech so'rayapti? Xaridori ko'p tur buzoqga. 12.5 berman. Buzoqni 12.5 millionga bermadingiz, ha? Nechchi bo'lsa beramiz ikkovini, aka? Ikkovini bilib turaman, ayib sotmayman. Ona bola qochgan sigir, ha, pulingiz. Kichkinagina qochgan. Ichidan? Ichidan ochgan. Ichidagi cho'likdan oshibdi mana. Jazmariga qancha so'rayapti? Qo'ymang. 21.5 boshlayapti. Ana. Safar bo'laman shu yerda. Bozor qanday bo'lyapti? Bo'lar, charchashmayaptimi? Jenlarga salom deb qo'ying. Mana Temirxo'ja ammo 21.1 ga bermayapti. Ilmdan chiqqan ekan lekin. Ilmdan chiqibdi ana, akamiz ilmdan olgan. Hurmatli yurtdoshlar, mana sigir onali sigirlar to'xtatib, xudo xolasa sigir bo'ladigan g'unojinlardan hamda to'y bo'lib so'yiladiganlardan olamiz. Akaga ruxsat qilsa qochyapti. Ruxsatni 24 million so'm ber desam qochyapti aylar. Nech so'rayapti aka ikkalasi? 24 million ber deyapman men. Bu yoq nima deyapti? 23 beraman deyapti. 23 million so'm ikkalasiga so'rayapti ekan. G'unojin. Boqilgani aka? Boqilgani. 175 ga 155 mana kilogrammda go'shi go'sh qiladi shunaqa shunga hisoblab beraverasiz ha tug'magan lekin aka tug'magan mana qassoblar kamar qilib olaman deyapti qarang zarilga to'y qilaman deganlarga zapas bormi uyda bor aka bor ayting raqamni assalomu alaykum yaxshi bor 12 million so'm Ayting raqamni ayting aka. 90lik 224 224 23 23 82 82 ga bog'lanaveramiz. Sindar aka emasmi mana bozorda? E nima endi? Bo'ldi aka. Bizda ko'pchilik akalarimiz shunaqangi do'stlarimiz so'rashyapti, bo'g'ozlaridan hamda qisirlaridan, g'unojinlardan so'yiladigan, mol qiladiganlardan. Qo'ldan kelish qilamiz. Qancha bo'ldi? Qancha? 5 million 700. Tabrik sizni mardanga tabrik so'z aytdik. Rossiyada, ha. Aytang, aytang. Aytang. Aytilmadi. Uyaldi deng. Men sabzini yema ko'p. Bo'pti, charchamang. Mana. G'unojinlar. Qanchadan so'rayapti aka bular? 10 dan so'rayapti. 10 milliondan boqilgan, ha? 10 milliondan so'rayapti. Bermayapmiz. Hozir so'ragan 10. 10 milliondan deydi. O'tkirmiz. 10 milliondan g'inojinlarni so'rayapti ekan, savdolari bo'lyapti ekan, yo'q ekan. Qancha so'rayapti bu ikkalasi? Yaxshimisiz aka? Kayfiyating, sog'lig'ingiz? Bugun 23.5, 23.5 so'rayaptim. Bilganmiz yo'q. 23.5. Nechkilardan yuki bor? Deb oqilaman. Boqmada. Boqma. Qora go'sh boqma mana. O'zimizni mahallaniki, Ma'ruf akamizniki mana. Lekin yaxshi deyapti. Xohlasa sigir qilsa. Sigir qilsa ham bo'laveradi, ha, Ma'ruf? Sigir qilsa ham bo'laveradi. Mana Ma'ruf, charchama. Mana keyingisi, qancha savdo bo'lyapti ekan bu? 12 million bildimi? 12 million. Qancha so'rayapti aka? 12 so'rayapti. 12. 12 ga yo'q. 12 ga bermayapsiz. Mana, boqma. Mol qilishga. Qancha bo'ldi aka bu? 78 ga akamiz olibdi mana. 7 million 800 ga. Aka, zo'rmisiz? Charchamaysiz? Qormaysiz? Charchamaysiz. Rahmat. Mana, akalar. 78 ga oldi. Endi sizga so'rayman. Toyirga salom deyapti. Toyirga salom deyapti. Qancha so'rayapti ekan ikkalasini yaxshimisiz? Bilmadim aka. Nech so'rayapti ikkalasini? 8 so'rayapti. Nechcha 10 million? 8. 10 millionga 8 million so'rayapti ekan. Boqmalarini. Buni qancha so'rayapti aka yaxshimisiz? 2. Nechcha? 2 yaxshimi? Xo'p. Assalomu alaykum. 9 million so'm qancha radim o'tkazdim? Yo'q, yaxshi so'rayapti. Suy gapir yigitga endi. Suysa bo'laveradi. 9 million so'rayapti ekan, 9200 gacha so'rayapti. Mana savdosini qilyapti bu. Nechkilar yuk ko'rdingiz bu? Nechkilar yukini ko'rdingiz? 25 million.
125 kilo zo'r kisa deyapti, 125 kilo keladi. Narxi. Charchana. Nechi sotildi sigir? Sigir nechi ketdi? 10.5 deyishyapti, adashmasam. Qancha so'rayapti buni hozir? 10.5. 10.5. 10.5. Boqilgan tayyor. Qancha so'rayapti boqmani? 11 deyapman aka. 11 qora go'sht deyman-a. Hozir 99.200. 10.5 har xil 10 nacha so'rayapti aka. 10 milliongacha so'rayapti aka mana. Berganingiz yo'q. Yo'q, bermayman. Qayerda moli bu? Chimboyobod. Yem yeganmi? Yem yeganmi? Yem yegan hozir aka. Yem yegan. Mana. Charchamang aka. Hali qochmagan. Qochmagan. Akamiz qochmagan buni hozir. Sigir qiladiganlar. Ana shu yer. Shu yer. Qancha bo'ldi? 21 million. Ikko. 21 million savdolari bo'lyapti mana. Yo'q, 21 million. 12.5 berganim yo'q. Bunisini 12.5 berganim yo'q, dedimmi? Yaxshi, yo'q. Yana odamga qarab olibdi. Nima bo'lyapti aka, to'xtamay? Mana, ona uchun savdolari bo'lyapti, bilmadim. Qancha so'rayapti? Buni qancha so'radi? Baland so'ragani? Qormagan. Buni 13.5. Simentalmi bu? Ha. 13.5 million so'm so'rayapti ekan. Simentalmi? Qisir sigirlarga o'tamiz. Qisir sigir. Qancha bo'ldi aka bu? Bo'ldi, bo'ldi aka, siz olinmayapsiz. Sigir qancha bo'ldi? Sigir shuni narxini ayting. 13.5. Bozor nima deyapti? 210 bormi kilosi? 230 kilo deyapti. Mana. 230 kilo sigir. Ha. Agar bol to'yga suv ichyapti. Qancha so'rayapti shuni? Qancha so'rayapti? Bozor nima deyapti? Bozor 11 deyapti. Nechi tuqqan? 3mi? 2mi? 2 tuqqan. 2 tuqqan. Mana. Qanchaga oldingiz aka? Baraka bo'ldi. Yaxshimisiz, sog'misiz? Qancha bo'ldi? Sotamanmi? Oldingiz-ku. Ayting. Sotamanmi? Ha, xo'p, xo'p, xo'p. Qanchaga berasiz? 1 million foyda berayapman, bermayapman. Nechi so'radingiz? 13 million so'radim. 12 ga olgan ekan, akamiz 13 million so'rayapti ekan. Birinchi tug'ishmi deyman-a? Yo'q. Tug'gan yo'qmi? Xo'p. Ya, yilini tashlagan bir tuqqan. Mana. Mana pullari sanalib berildi. Endi akalar, navoshaga o'tamiz. Xudo xolasi. Navoslar. Navosdan. Ramazon aka, xurmani sotgan akamiz. Navos sotyapti. Ruslan aka, nechi sotdingiz? 23. 23 million? 23 million so'mga mana navos sotildi. Yaxshimi? Bo'y yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Salom deng. Yaxshimi? Moskvadagilarga salom. Moskvadagilarga salom yo'llashyapti. Oldingiz? Ha, 23 million so'mga oldim. Ramazon aka, yaxshimi? Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz bormi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? O'tkir o'zidan qolgan. Bularni charchamang. Bo'ldi, bo'ldi. Katta Peterga mana. Navosni boqibsiz-da? O'tkirchi 20 talik desam yo'q deyapti. Bu yerga ustamaydi. Aha. Qancha so'radingiz? 20 million so'm so'rayapti. Yangi so'rayapti. Yangi shu. Shu yerda bu bora qayda yurmasiz. Bering, bering aka, bering. 20 million so'm so'ralyapti ekan mana. Akam. Tarbiya qilsa xudo xolasi. Suv beradi. Rossiyada Bori degan balaga bitta salom aytamiz. Bo'ldi. Bori akamizga salom yo'lladi mana. 20 million so'm qildingiz. Nechi kilo ko'rdingiz qassob bo'l buni? Kiloga bo'lsa yutturadi, hali yem yegan yo'q deya, boqib tarbiya qilsa. 20 million so'm yo'q. Kulaga bo'lsa yutqizadi deyapti mana. 250 kilo siyagi boshqa. Bor, 250 kilo bor, boqishga olamiz deyapti. Bo'yinlari ham yomon tushib ketdi lekin. Charchamaysizmi? Yaxshimisiz ukam? Kayfiyatingiz qanday?
Mana bu tomonda katta navoslar ko'p. Yaxshimisiz aka? Sog'lig'ingiz. Bormang, yaxshisiz, sog'chamasiz. Nechta bugun aka? 4ta. 4ta. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Qanchadan baho qo'yyapsiz ularga? Bu 4talasiga 120 million baho. 120 million 4talasiga baho qo'yilyapti. Bozor nima so'radi? Bozor 6 million so'radi. 6 milliongacha so'rab berganingiz yo'q hali? Mana. 6 million so'radi. Akeligi boqdim, ha? Mana. To'rtalasiga 6 million so'm boq. Demak, savdosi bo'lyapti ekan, bergan yo'q mana, kirib. Mana navoz. Necha yedi aka bu? 6 yedi bo'ldi. Gibritmi deyman, ana? Yo'q, yo'q, o'zimizning. Mislimonlardan. Navoz yo'q mu bas? Nechta kilo yuk qilyapti? Xudo xolis. Taroziga chiqardingizmi? Ha, chiqarganmiz. Plus kilogramm. Shuni o'zi nadini so'radimi? So'ragan. So'ragan. Bir joyga. Ikkita ikkita so'radi. Qayerda mol bu? O'tarchiniga. Akalarimizga. Aka charchamang, sog' bo'l. O'ta ajoyib mol bo'lib chiqdi mana. Keyingisi. Mana mana. Orqalari ham kengishgan ekan. Cho'zimligi. Qancha so'rayapti aka buni? Bozor 24. Bermadingizmi? Tushyordimi? 24 million so'm. Mana. 24 million so'm navoz so'rayapti. Menga nima deysizlar aka? Qancha so'rayapti buni? Qormang, tashqimiz xolingiz achiq. Bo'ldi, qancha so'rayapti aka? 28.5 million so'm bozor so'rayapti, berganingizni. Ikkita kurak bo'ldi, ha, yo 4ta bo'ldimi aka? Ishda, assalomu alaykum. Sizni men kuzatib turaman. Yaxshimisiz? Sog'lomsizmi? Akamiz navoz chiqardi mana. Qayerda kelgan bu? Chimboyobod. Chimboyobod kelgan mana. Chimboylar kelamiz, boqibdi mana. Navoz zo'ri keldi mana. Ko'raverasiz. Charchamang aka? Bo'ldi, mayli, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p. Taroziga chiqishyapti mana. Buzoq ekanmi, deyman, mana? Mana. Buzoq. Charchamang. 380 kilo qassob bo'lsa, taxminan chutlayapti mana. Ko'ramiz taroziga chiqishim. Mana. Mana. Taroziga. Farod yaxshi ekan. Chiq, kuch bermayapti. Aka necha bo'ldimi? Voy, 80 kilo deyapti. Aka xomchut 380 kilo ko'ryapti. Ana bu. Chiqmayapti deb o'tkirib. Chiqmayapti mol. Aka siz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Qanchaga bitdi bu? Nima aka? Mana. Ha, shunday. Bitta yo'q, ha, shunday. Chiqmayaptimi? Buzoq ekan, ha, mana. 45 mingdan kiloga olindi. Buzoq, ha? Buzoq. 45 ming so'mdan buzoq ekan. 45 ming so'mdan taroziga chiqyapti mana. Vaqshi mazza qiladigan mo'chiga mana. Mana. 220 kg. Mana katta navoz taroziga qo'yyapti. Sıxmayapti. Oram Rustam. Bola, bola. Nima 730 kg katta navoz. Endi yillikka yillik bo'lmaydi-da, yillik 5 yo 60 shotlasa bo'laveradi buni. 60 uchirib turadi. Tarozi uchdimi? Yaqin beraveraman. Nulib qoladi, ha?
228 kilo navoz mana. Kilaga qanchadan ketyapti ekan? Aka charchamayapsizmi? Yo'q. To'g'rimisiz? Yaxshi. Qani. Kilaga necha kilo keldi? 730 kilo deyman. 730 kilo. Qanchadan ketdi bu? Kilaga qanchadan? 50 tanmi? 50 tan mana keyingisi. Keyingisi ham chiqishyapti. Necha kilo ekan bu? 510 kilo. 510. 520 ga o'ynayapti. 510. 510 shunaqa. 510 kilo. Kilaga qanchaga bo'ldi aka bu? Bu oyoqlar bo'ldi 23 yarim million so'm. 23 yarim million so'mga oyoqlar bo'libdi. Ana. Oyoqlarga ketdi mana. Ana navoz. Hazret. Agela vabshe bo'lib ketdi. Qisqasi nima bo'lsa? Shuni qancha so'rayapti aka shuxta? Charchamayapsizmi? Masalan, qarib keldik. Nech so'rayapti? Akamizning ikkala navozini 44,5 million so'm bir joyga so'rayapti ekan. Tish yordimi ekan aka? Ha, ikki tishdan. Ikki tishdan bo'libdi mana. Mana. Aka qancha so'rayapti navozni? 19 million so'm so'rayapti mana, boqilgan. Shvit. Aka qancha so'rayapti buni? Bormang, yaxshimisiz? Boqilgan ekan, ha? Necha so'rayapti buni? 21,5 million. 21,5 million so'm shvit so'rayapti. 21,5 million. Hali yeyish kerak ekan-da. Ariqroq ekan, deymi? Qorinlar tartilmadi-da. Akalar, mana boqilgan zo'rlari, semizlarini oldik. Endi akalar boqmalariga o'tamiz. Mana boqmalar. Aka necha so'rayapti boqmani? Ko'rmang. Qancha so'rayapti? 40 million. Qodas bilyaptimi? 40 million 700. Ana uchalasini. Ikkalasini. Ikkalasini savdosi bo'lyapti mana. Mana keling. 21,5 bunisini. Bunisini 21,5 so'rayapti. Charchamang aka. Mana akamiz 100 so'm endi. Aka nima bu? Mana. Gigantmi deyman aka? Tishi buzoq. Mana. Buzoq tushi aka mana. Rossiyskimi? Ha. Rossiyski ekan. Bozor qancha so'rayapti aka buni? Bozor kim bilan? Kim bilan? Mana. Aka akam bilan deyapti. Nechta bor bugun? 3 ta. 3 tami? 3 ta ekan mana bugun, xudo xolis. Rossiyskilaridan, boqmalaridan. Necha so'rayapti? Necha so'rayapti aka bu? Qormaysizlar endi. Yaxshi bo'ldi. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Nechidan so'rayapti aka? Ularni bor-ku. 53 million so'rayapti. Uchovini yil 3 alasini 53 million so'm bir joyga so'rayapti ekan. Bergani yo'q mana akalar. Bermayapsiz. Bir qora qo'lda. Mana 70? 72 million. 72 ga olgan. Bir qora qo'lda bor ekan. Mana. 72 ga olgan ekan. Qanday bo'lyapti aka bozor? Chachishmayaptimi? Bozor qanday bugun? Bozor siz? Mol ko'p tushyapti, ha? Mol ko'p tushyapti. Rossiyadan bu Xurshid Yuram so'raydi edi. Buni shunga uyiga baylayman o'bari. Xurshid akamizga ketadimi? Ha. Mana. Charchamang. Xurshid uchovini ham baylayman shunga o'bari. Xurshid akamizga uchalasini ham o'bari baylayman deyapti. Xudo xolisi akamizga Captiva mindirib uchalasi. Charchamang aka. 70 million narx qo'yamiz. 72 ga olganmiz, lekin 70 million narx qo'yamiz. So'raydigani yo'q. Keyin kelishtirib beramiz. Kelishtirib berasiz, ha? Ozgina qimmat bo'libdi-da, charchamaysizlar. Angus chala. Hozir ishlar.
Nechi baho qo'yasiz ikkovga? 20 dan. 20 dan baho qo'yamiz. 20 million so'mdan ikkalasiga baho qo'yamiz. Hozir ushladim dedi. Endi qamalar qilib. Kelgo. Men sotib beraman. 1.5 million. Bordinga barakay. Nechi so'rayapti? Qaysini 1.5 so'rayapti? 1.5. Ferma bor aka, ayting qayda bu? Qishloq ishlaydi. Ha, aytaman. Qaysini so'rayapsiz aka? Nargini 1.5. 1.5 million so'rayapti. Qarz qilmaysiz. May. O'rtada dollar yo'q. 1.5 million. Bunisini 1.5, bunisini qancha so'rayapti degan? Bunisi ham 1.5. 1.5. Ayni bir soatda qovurga beryapti. Yering aka. Qanaqa toping? De 500 ming ko'targuncha bir soat vaqtingiz. 11 million so'm. Aka zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Qancha so'rayapti aka? 13 so'rayapti. 13 million so'rayapti. Boqma, 13 million so'm so'rayapti. Yem yegan, ozgina ozgina. Charchamayapti. Navos nechi bo'ladi aka, yaxshimisiz? Bekatingiz zo'r. Qancha so'rayapti buni aka? 17 deyapti. 17 akamizniki, 17 million. 14. Rossiyaga salom. Mana akamiz salom deyiladi. Mana navos. Charchamang aka. Qancha so'rayapti bu shu itni? 22 milliondan? 22 million so'mdan. Ikkitami navos? Quyoshga ozgina ko'rinmay qolyapti. Ikkita navos. Qara orqalarini olaylik. Bozor qancha qilyapti ko'sin? Ikkalasini 36 million so'm so'rayapti ekan, bir joyiga bergani yo'q. Boqma navoslar. Olib turib boq, baraka topamiz navos. Bu tomonda ham yaxshi navoslar tushibdi. Nechta bor aka bugun xudo xolisi? Yaxshimisiz? Ikkalasi. Bozor nima deyapti? 38.5. 38.5 million so'm. Ikkovini bir joyga so'rayapti ekan, bergani yo'q. Ozgina bu navos bozor qiyinda. Ho'kizlar qanchadan so'rayapti? Akajon, ikkalasi 38 so'rayapti. Biroq o'tib ber deyapti 31.5 dan o'tib ber deb so'rashyapti ekan, mana. Bermayapsiz? Yo'q. Buzoqlar. Mana buzoq. Boqishga bo'laveradi, olib borib bemalol boqsa bo'ladi. Go'shtli ekan o'zi. Go'shtli mol ekan-a? Boqmalardan ham oldik. Endi buzoqlarga o'tamiz. Buzoqlarga o'tishdan oldin hozir mana bu yerda bo'g'ozlarni olamiz. Bo'g'ozlarni. Bo'g'ozni qancha so'rayapti? Yaxshimisiz? Aka, sog'lik yaxshi. 12 so'rayapti. 12 million so'm. Nechinchi tug'ishga? 1/2. 2-chi qoringa 12 so'rayapti ekan. Necha oylik bolasi bor ichida? 7. 7 oylik. Bu qancha sotildi? 13 million. Aka zo'rmisiz? Aka zo'rmisiz? Necha oylik bolasi bor? Bir oy qarab boraman. Necha oldingiz? 1 soat qarab boraman, 1 soat. Mana. Bir oy. Necha oylik bolasi bor aka? 7 oylik. 7 oylik. Nechiga ketdi? 12. 12.5 ga. Ikkinchi bolami? Birinchi bola. Birinchi bola. Bu qancha sotildi degan? Bu savdo bo'lyapti. Qancha savdo bo'lyapti? 13 million. Bu ham shu 6 oylik, 7 oylikka o'xshaydi. Birinchi yo ikkinchi tug'ishiga ega. Taxminan. Mana. Nech so'radingiz? Nech so'rayapti buni? 12.5 so'radi. Ikkinchi tug'ishmi? Bu ikkinchisiga bu 16 million deyapman. Nech so'rayapti bozor? Bozor 12.5, 13 million so'rayapti. 12.5, 13, 6 oylikmi qorindagisiz? 6 oylik bozor. 6 oylik bozor. Yaxshi, yomonmas. Nechta oldingiz? Yaxshi mustamad. Tirchimas. Davolar edi. Omadingiz. Qancha savdo bo'lyapti? Rossiyaga oldik kubini. Oldingiz. Rossiyaga salom deng, Rossiyaga. Meni jonga oldingku. Xo'p, yana salom deb qo'ying. Rossiyadagi og'aynlarga salom. Charchamang. Hamma yaxshi ishlanglar. Qildi bosib kelinglar. Bo'pti aka, charchamang. 13 ga beraman.
Ana, buzoqlarida. Navoschalarga o'taylik. Buzoqlarda konkret degani deyishadi-ku mana. Ajoyib. Ana. Voy. Qanchadan ekan aka, xormay? 17 milliondan baho qo'yilyapti ekan. Bozor qancha so'rayapti ikkalasi? Bozor 14 dan qo'yapti. 14 million so'mdan 28 million so'rayapti. Bermayapmiz-a? 28 million so'mga yo'q. 14 dan. Bozor nima deydi? 14 dan. 14 dan. Qancha so'radi aka buni? 11 million so'm so'rayapti ekan. Ha. Suyak shunday, lekin paroza boshqacha. Mana akilar. Ikkov bir joyda qancha so'rayapti, qaramang. Yaxshi siz. 26 yarim. 26 6 yarim. 13 million so'mdan so'rayapti ekan navoslar. Buzoq shara. Ha, qo'ymayman. Qisqa chizilgan ekan. Menga bermay kelsangiz bu. Qancha so'radi bo buni? 13 so'rayapti. 13? Ha. 13 million so'm. Yo'q-a? Yo'q. 13 million so'mga navosh yo'q. Buni qancha so'radi aka? 13.5. Bermayapsiz. Yo'q. Kam ha, ozgina. Ko'ngil nima deyapti? Ber deyaptimi? Ha. 13.5 ga beravering mol. Yomon emas, yaxshi narx. Qancha so'rayapti aka buni? 12 million so'rayapti, mana. Yaxshi. Qancha so'rayapti aka ikkalasini, xormang? 23.5. Ikkalasini 23.5 aka. Dilshod, yaxshi, sabrsiz, rahmat. Mana. Ana. Ketdi sotdi. Morun akam sotdi. Qancha sotdingiz aka? 12. 12 yarim million so'mga ketdi mana. Onamjonni firmasidan. Onamjon firmasidanmi? Ana. Ana aka. Qanchaga ketdi bu? Qancha ketdi? 13 yarim. Bazarda bu yerda bir million so'm. 13 millionga bergan. Shvitola go'sht degan yaxshi bola ekan. Yaxshi olmas, kengilari mana. Aka zo'rmisiz, charchamaysizmi? Qormang. Qanchadan so'rayapsiz? Bularni 12 dan 11 yarimdan 11 yarim 12 dan so'rayapti. Bermayapti. Bozor qanday aka bugun? Qimmat, arzon nima deysiz? Bola, o'rtacha. Bola. Yaxshi mol, hamisha pul deysiz. Ha, yaxshi pul. Mana, aka charchamang. Mana, uzoqlar. Keyingilari qancha bo'ldi bu? Necha so'rayapti aka bozor? Bozor nima deyapti? Bozor 12. 12. 11 ga yo'qmi aka? 11 ga yo'q deydi mana. Qarab qarsam yaxshi ekan. 12 so'rayapti. Bu yoqqa yurgan sari mollarimiz suyagi maydalashib boraveradi. Har xil sifatdagi bo'ladi. Mana. Navoschan qancha so'rayapti azim? Mana 10 deyapti bizga. 10. Bozor nima deyapti? 9, 9 dan ziyod so'rayapti. 9, 9 dan ziyod so'rayapti. Yo'q-a? Yo'q, mana navosh. Bozor yaxshi, charchamang. Mana. Katta qo'rg'onlik bo'lamiz. Bo, charchamaysizmi? Kayfiyatingiz yaxshimi? Qormang. Ikkalasini qancha so'rayapti? 11 yarim. 12 million 600. 11 yarimga 12 million 600 so'rayapti. Quyosh tushib boshladi. Oldingizmi? Sotdingizmi? Necha ikkov ketdi? Hali zaxta aka, mana. Qancha so'rayapti ikkov? Oldingizmi? Nechiga oldingiz ikkov? Sotilyapti-ku. Ha, necha sotyapsiz? 9 milliondan. 9 million? Ikkovmi? 9 milliondan. Aka charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Mol bozor qanday bo'ladi? Qimmat mavzumi? Charchamayman. Nech so'rayapsiz? 9 million. 9 million. Mana tagidan o'tkazib, 9 million so'm. Maxsus ekan so'rayapti. Hoja, charchamang. Beringizlar. Kelishtir. Mana shu. Demak,
sog'liqlardan olamiz. Mana. Bozor charchamayapsizmi? Kayfiyatingiz? Assalomu alaykum. Kayfiyat sog'lik yaxshimi? Qormaysizlar endi? Yaxshi, xudoga shukr. Mana, sog'liqlar qanchadan bo'lyapti? O'tkir. Labbay. Yere olsin baraka. G'iyos akamiz qo'llaridan savdo bo'lyapti mana. Real. Nechi qaysi birini G'iyos aka? Mana ikkita tish to'ldirgani bor arriqda. Mana bu. Mana bu bilan mana. Mana bu. Aha. Nechi so'rayapti? 34 beraman dedi, men 35 bin oldim. 34 ikkalarning savdosi bo'lyapti, bergani yo'q. Qo'zlarni qanchadan so'rayapti dedingiz? 23 dan so'rayapti, bular qo'zi hali. 23 dan mana qo'zlar so'rayapti. Qo'g'ozsan? Ha, qo'chqon ikkalasi ham. Mana. 23 dan. Semizni qancha so'rayapti? Semizni. Semizni 3 million deyapmiz, 24, 25 so'rayapti. 24, 25 mana semizni so'rayapti. Qancha yuki bordingiz? Men qassob o'tiribdi oldimda. Qassob ko'rin qani? Qassob bitta aytingda. Ha, 35 kilo kelar. 35 kilo kelar, ha. Oyoqlar abzal suydirgan o'tkazyapti. Nechidan suysa qoplaydi? Qatroq dosh chiqarib ayting, ey. Dosh chiqarib chiqarib savdo qiling. Mana aka, endi gapni meni 1000 beraman. Qo'yib ber. Qo'y, qo'y, qo'y. Barakani bossang, bossing, ey. Mana shu yerdan qo'yuvdim, hammasi yaxshi chiqdi. Olaverin. Salom. Qo'y, qo'y. Ha, janjal qilmang, aka, nima bo'lyapti? Qog'imga bermi? Men ortiga bu harakat qilmayman. Bir g'iyos qo'y. Qaytib kelgan uchun beraman. Aka, 100 ming qo'shdim biroq. 20 ming. Nima aytdingiz? Nima bo'ldi hozir? Men 35 bermayman aka. Ha, bu yoq nima deyapti? 4 beraman aka deydi. Harakat ketadi, g'iyos bu. Ey, yillik aka, yillik baqa qilmasa shuni. Harakat ketadi, bor mana. Ba. Harakat ye. Yo, ayt, nima deysan? Ayt, ayt, darding. İki sağlık. Var mı? Var. Kazı. Sen evkayı. Ketti mi? Ketti. Ketti. Ut sürtke bana bu sağlık bile, bana bu sağlık ketti bana. İlk elası. Bu kazı ilk elası. Şimdi unutsun bile. Kadadan. İlk elası bu kazı. Vayri, çarçam ben. Nah kul sana alıyor. Ana sağlıkla. Hormen yakın. Yaşınız, keyfiyatı sorma. Nişte sağlık var hake? Yok, sağlık bilmiyorum. Sizden nasıl? Sizden nasıl? Ona bala mı? Ha? Qancha so'ri yaptı iki on? Uçkar, bana sık uçkar ne olur bak. Qancha so'ri yaptı? Bana iki bosa bir verim. Bana çi? Bana 14 bosa bir verim. 12 yen bir veren so? Ya 12 yen bir verim. 13 yen bir verim. Direkli qancha da ne gen? Qancha çıkarırsan bu kadar? Bugün? İkiden mi? Bozor nima de yaptı? Arkada. Yok ağrısın aydın tamam. 18'den yok. 5 tane. 5 tane ise en yaşlısı 18'den yok. Bu kadar yo'q, qochmagan. Sir, qochmagan semiz deyapti. Durraq qo'ylar. Sog'liqlar qanchadan so'rayapti? Yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Bozor nima deyapti? 2.5 million. 2.5? 2.5 million so'm so'rayapti. To'ldirganmi? Chori. Chori. 2.3 to'ldirgan mana. Qaydan bilaman nima buni? Mana yaxshi sog'liq. Qochganmi? Seni olib kelsam 2.5 to'laymi? To'g'ri bo'lsa. Mayli. Mana sog'liqlar. Yaxshimisizlar aka? Qancha so'rayapti bular taxminan? Alaykum. Bu saat kilo minüste işler. Bana bunu ha? Ya bu üç çoğunu. Yemel üçün. İki takar. Bana bu üçün. Almış. Altı. Almış altı. Yaşık. Almış altı soruyor. 2.200 mi sınır? Önce de bunu yap. Ha, tuğgenden ki kança bu lan? Nasıl? Almış altı da. Almış altı ki çalası yok. Koy. Aka charchamang. Ular 1 yarimdan bo'lmaydi. Nechidan? 1 yarimdan ular bermaydi. 4 yarim? 4 dan olsang 8 million. 90 mi? Ha, nasib bo'lsin. 12 yarim bo'ladi. Charchamangizlar. 12 yarim. Stress hisoblaydilar edi. Bu ungacha borguncha. G'alam aka oldingizmi? Yaxshimisiz aka? 2 million oldi. Necha oldingiz? 2 3.5 million. Urg'ochimi? 2 million. 3.5 million. 2 yarimga 1 yarim bo'ldimi? Shunday. 2.5'ga 1.5 urg'och qo'zlar o'tdi mana. Hammaga salom. Alam aka ham salom yo'layapti. Chetdagi ukalariga. Charchamaysizmi? Mana naq pul beryapsiz. Naq pul. Nasiya yo'q. Nasiya yo'q. Chumboylik akalardan olyapti. Akalardan baraka topishar xudo xolos.
Hiç pul ekiyor mu? Kaçı soru ya bakıya bunu, harmayın. 22 soru ya. Uçkırça 22 soru ya. Bozor. Kayna gel, kayna gel. Ey Taka bunu niçeden soru yaptı bula? Ara öcere. 16 değil mi? 15'ten beri. İyi değil mi? Bor mu? Yok şu boru. 15'ten biri yaz mı? Yok, her kız öte bu. 12, 11 şunda yama. 13, 13. 13, 13. Ara okuyacağım ha. Küçükken gel. Bu kuşkarla kançadan, hormen. 2 yarımdan tanla bu. Niçeden? 2 yarımdan. 2 yarımdan tanla bu alıştı. Bazar ne çıkıldı şu küçükken hanım? 3 saat oldu. Niç saattiz? 17. Ha, şimdi iste alık da. Şimdi sizde olsam... Yakşı da, maili sarcamın. Hake kuzla kançadan hakin. Yakşımız. Sağ ol izler. Sattıyız mı? Haa. Bir gün vardı mı? Haa. Keçiliyor. Ya yüce vardı yani. Keçiliyor. Yakup var farklı. Şahar yakıcı. Kırsa gelme. Bugün ama onu tabbilim Türk'te son. Niçiden bular şimdi? Vardı 2600'den. 2600'den kuzlardı. Baka kuyu yaptım ana. Kuz kuş kondu. Şimdi her sılık olun yani. Kayardı kuyularınızı aslı. Gelip çıkış. Mesle Aksoy'u tağdı kuyu. Aksoy'u tağdı ki. Yakşı kuş kar, yakşı soğukla bolla. Rakam kaldıramız mı? Numar kaldıramız mı? Uydan satışken. Aynen. Haydi rakamınız. 99'lu. 99'lik. 772. 772. 84-72. 84-72. Hasraftan olanız. Kuzlu. Sıfatı yakşı. Geliştirip biramız. Şu rakam aitilgen, telefon rakamıgen müracaat kılıramız. Şimdi yaz olmadık. Kamege olmadık. Okey, yakışmışsınız. Keyfiyatı izliyorum. Bak, kuzu çoklar çıkışı boş yaptı ki bana. Kaçı soru yaptı şunu? 23 yarım. 23 yarım. Bana şu kuzumuzu soru yaptı. Yok, bir yanımız yok ha. Bir yanımız yok. 23 yarım. Kuzu kuş korçu. Çili git öyle. Yakışmışsınız. Olmayız mı? Keyfiyatlar için. Ana, akil aramız. Bozor. Çerçemeyik o. Kimden ne? Ana, kuş korlar, zorlar gibi. Kormayacaksın. Hoş kalla, kaç yıldan ekin? Zırdan mı? Kimden ekin? Kuş kalla kimden? Kuş kalla sizden mi? Neç savda buldu şu? 13 yarım. 13. 13. Kuş kalla mı? Yok. Kormayacı 13'ke yok, bir mi? Çarçama yazma, keyfiyatı sorma. Bozor kan ne böyle yaptı? Bozor zor. Acayip ha? Şükür, hemen rızkını tabi yapıyor. Hemen ki omet diye sokuyor. Sizge mi? Rahman, Rahman. Kaçı soru yaz bunu? Bunu 21 kıldı. 21 kıldı. Bokş, bokş ki? Bokş ki. Bir mi yaptı? 21 kıldı mı yoktu ya? 21 kıldı yok ki. Maydı, çarçama yazma. Sağ olun. Sağ olun. Kaçı yiyen bu? Kaçı dendi yaptı koyla bir cöyge? Bir yakın ha? Bozor ne soru yaptı? Her kadar. 21 saatte, 21 yarım saatte. Bakış ya, bakma kuş kırçalara. Badaniyem zor ki, arpa yiyen. Arpa yiyen dedi, değil mi? Badanlar yakşı yiyen. Su ile yiyenler. Niçiden soru yaptı bu, bir şey ki? Kuş kırçalara. Bir şey de ne dedi? Bir şey de 22'den soru. 22'den? 2200 misin lan bana? Kuş kırçalara, soru yaptı. Ana. Badançalar yaxshi ekan, shirasi, shirasi bor ekan. Bir mahal yemaydi. Boqma qo'chqorchalar. Charchamang bo. Yaxshimiz aka. Qancha so'rayapti qo'chqorlar? 2 million. Bermayapsiz. 2 millionni qo'zi qo'chqorchalarni bergani yo'q ekan. Kattalarni olamiz. Yonboshda yo'lcha bor-ku. Kerak. Qancha so'rayapti qo'chqorni? 44 so'rayapti. 44. 4 milyon turizm zoom. Çağrı mı? Yok yok. Şek. Şek mi? Koçkar bakış göreyim değil mi? Yaşım sakı. Niçiden soru yap koçkarla. Asaba ki sorumuz. Tur yarımdan dona gel. Bir mi yaz? İçkide de yıkı bu. Kırbirden soru yaptım. Asaba ki kankülatır taşla. Kısap kitap kıldı. Ana.
41'dan 4'ta 1 joyga savdolari bo'lyapti mana. 12 million 300 bo'ladimi shunda? 12 million 300 so'm. Toza ha, naqd. Naqd mana. Siz yangi pullarda qasabaga so'rmasiz? 550 ana, qo'chqorchalar yaxshilar. Aka nechidan so'rayapti ular? Zo'rmisiz? 2 10 qancha so'radi? Bugun ko'rasiz. 4 so'rayaptimi? Oldim. 4 ta, ha? Mana akalar. Qo'l ko'tarib qo'ying. Mana shom parada ishtirok. Bo'ldi aka. Rachit. Yo'l bor-ku. Charchamayapsan? Xolis yaxshimi? Qo'chqorlar qanday? Kimdan ekan qo'chqorlar? Yaxshimisiz? Qanchadan aytyapsiz aka bular? 3600 da. Bozor nima so'rayapti bular? Ha? 32 dan bir joyga so'rayapti ekan. 6 tami? 32 dan 3 million 200 ming so'mdan 6 ta qo'shorimni bir joyga so'rayapti. Yo'q. Mana 50 qo'sh. Semiz sog'liqlar. Qanchadan bo'ldi aka bular? Semiz sog'liqlar. Sotilyapti. Sotilyapti. Boqilgan semiz sog'liqlar mana. Qirq kiladan yuki bor-u, ha, ziyodroq. 40 ziyodroq bormi yuki? Ha, ziyodroq. Bozor qanchadan so'rayapti aka bir joyga? 3 million 200 ming so'mdan sog'liqlarni bir joyga so'rayapti ekan mana. 3 million 200 dan yo'q. Bozorda xudo xolasi zo'r. 2 4 6 degan, ha? 3 million 200 dan semiz sog'liqlar bermayapti, vazanlari ham. O'ta zo'r, yaxshi boqilgan. Boqilgan. Ehe, sog'liqlar zo'rlarimi deyman, ha? Yaxshimisiz? Zo'rlanamsiz? Yaxshimisiz? Nima so'rayapti ikkalasi? Qancha pul so'rayapti? 4 million 8 million deyapti. 4 dan 8 million deyapti. Bozor nima deyapti? Bozor 3.5 dedi. Qochganmi? Qochgan. 3.5 milliondan 7 ga yo'q. 3.5 dan 7 million ga yo'q. Bu qanaqa zot? Jaydari bular. Jaydarimi? Ana. Jaydari savloqlar. Voy-voy ekan. Ha? Bu inasi ekan. Ona bolami? Ona bola dedi. Mana tushunib ko'raylik. Xuzi. Qodanji. Hammasini ko'ryapman. To'xtang. Sal bela qishlangda. Tish to'ldirgan. Qo'zichi ham bor ekan hali. Ushak chori panjiga o'tibdi, hali yosh ekan. Hali vaqti beradi. Bo'g'oz ha? Badani o'ta zo'r ekan degan. Boqilganday bo'ldi. Yo, qochganiga ham lekin 10-15 kun bo'ldi hali. Ha, 10-15 kun bo'ldi. Hali unday bilinmagan bo'ldi. 10-15 kun bo'ldi deyapti. Sotamiz ha? Nomer aytingda. 99lik 0 nechi? 0 18 82 73 raqamiga bog'lanamiz. Ona bola ekan, uyda bormi? Uyda ham bor. Mana shunaqangi sog'liqqa qiziqib yurgan akalarimiz so'rayverasiz. Rustam aka, yaxshimi sog'ligingiz? Qanchadan oldingiz qo'zilar? 17 uchqarcha, 15 qirqarcha. 17 15 olinibdi mana. 17 ga 15. Charchamadingiz Rustam aka? Nechidan ekan sog'liqlar? Bozor nima deyapti? Qochganmi? 3.5 dan baho qo'yilyapti. Bozor nima dedi? 28-29 dan o'g'ochlarni so'rayapti sog'liqlar. Sizni reklama qilyapman. Nech pullar bular? Arz bepul ham yurjaramiz. Yo'q, unda demagan. Klientim men bering mana bepul. 2.5 million so'mdan aytib turibdi. Yengillik bilan kelishtirib beramiz. 3 milliondan 2.5 milliondan baho qo'yyapti. Bozor nima deyapti? Bozor 19 qilyapti, 20 qilyapti. 19 dan 22 gacha so'rayapti ekan. Shu yosh, ha? Ha, ishak, ishak. Ishak ekan. Ishak chori. Ishak chori. Men oldi. Boshida ham, oxirida ham olaman, muammo yo'q unda. Charchamang. O'tkir. Ha, qo'shqochalar. Telefon nomeri bilan. Ha, muxlis aka.
Yaxshi misiz? Charchamayapsizmi? Nechchi suryapti bozor? Bozor qancha suryapti? 19. Nechkilo yuki bor aka? 20 kilodan ziyodroq. Mana. Qandaysiz? Kayfiyat yaxshimi? Yo'q, yaxshimi? Uch joydagilarga salom deb qo'ying. Salom, Rossiyada yuraylarga, og'aynlarga, hammasiga. Charchamaysiz, ha? Bozor qanday aka? Bozor bo'ladi, yaxshi. Qolsa ham, so'ssa ham bo'ladi. Charchamang, Murod aka. Xo'p.